shom payti oila bilan dasturxon atrofida yig'ilganingda bir piyola choy yoki bir kosa achiqqina mastava ustida albatta televizor pulti qo'lingizga olinadi. Nima bo'ladi? Ko'zingiz serialga tushadi. Xursand bo'lasiz. O'zimizning milliy seriallar telekanallarimizni to'ldirib, bizga xush yoqib turibdi. Lekin serial bilan serialning ham farqi bor. Bugun ana shu haqda gaplashamiz. Assalomu alaykum. Bu o'zimizning gap. O'zimizning gapda esa bir serial ijodkorlarini imkon qadar to'plashga harakat qildik-ku, ammo hammalarini to'plashga qurbimiz yetmadi. Demak, bugun mening yurtim telekanalda namoyish etilayotgan So'nggi zarba seriali ijodkorlari, aktyorlar guruhi studiyamizga tashrif buyurishgan. Hammaga assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Xush vaqt bo'ling. Kayfiyatlar yaxshi. Demak, so'nggi zarba seriali aktyorlari, ijodkorlari Muhammadali Toshturg'unov, Zarnigor G'aniyeva hamda Faridxon Yo'ldoshev. Xush ko'rdik. Xush vaqt bo'ling. Rahmat, xush vaqt. Rahmat. Biz so'nggi zarbani kutyapmiz. Ya'ni filmni nomi bilan, albatta serial so'nggi zarba qachon beriladi degan savol bilan. Umuman, har biringizdan so'ramoqchi edim, qisqa bo'lsa ham javob berib ketasiz, serialga qanday kelib qolganingiz haqida. Kimdan boshlaymiz? Zarnigor sizdanmi? Menimcha ayol kishidan boshlaymiz, nima dedinglar? Albatta, ayol kishi hurmat. Marhamat. Serialga o'zi prodyuserimiz Baxtiyor Fatohov bilan Qalin aka deb qo'yganmiz. Taklif berdilar. Faqat dedilar, ijobiy rol kasal ona rol etdilar. Rozi bo'ldim, mayli dedim. Siz mana shu rolda ko'rdingizmi? Mani o'g'lim sportsmen bo'ladi. Sportchi. Mani davolash uchun sportga, shu kurashga kirib ketadi. Pul uchun, pul topish uchun. Pul uchun o'sha kurashadi, kurashganda ham ringda kurashadi. Ringda onasini davolash uchun. Sizchi Muhammadali qanday kirib keldi serialga? Mani taklif qilishdi. Chunki o'zim sportchiman. Kliplarda, kinolarda, bundan tashqari boshqa chet ellik kinolarda ham o'zim kaskadyorskiy komandalarim bor. Kaskadyorskiy chiqamiz komandalar bilan. Shunaqa deng. Shunaqa. Bu filmga taklif qilishdi, lekin serialdagi bu birinchi rolim, chunki undan avval faqat bir seriallik filmlarda suratga tushganman. Tushunarli. Faridxon sizchi? Menga shu do'stim, shu serial rejissyori Zohid Zokirov, o'zimni do'stim, kursdoshim, birga o'qigan institutda. Qo'yningdan to'kilsa qo'njingga deya o'zimizga bo'lsin deb tiladi. Keyin shu endi boshqa o'ynagan seriallarimizni ko'rib, o'zimizni xarakterimizdan ham kelib chiqib, shu serialga tasdiqladi, chaqirdi. O'sha Alikam aytganlardi, Muhammad Alik aytganlardi. Men gaplarni bo'ldim. Biz ofisga kirib borganimizda hammamiz rasmimizdagi ismimiz bilan turgandi. Demak, o'sha personaj bilan. Bizdan boshqa variant yo'lligini ko'rib, abbo'ldi, bu rolni men o'ynayapman. Bu masalan meni qo'rqitgan ham bo'lardi-da. Obrazim u qadar muhim emasmiki, menga haligi biron bir raqobatchi yo'q yonimda, ya'ni men tasdiqlandim bo'ldi. Muhim emasmikan? Mani obrazimni bo'ylagan bo'lardim men masalan. Ishonch kuchli bo'ldi deb bizga. Shunaqa deb o'ylayman men. Bular har taraflama o'ylab chiqib. Chunki ko'rishgan bizani, kuzatishgan, seriallarimizdan ko'rishgan, Zohid o'zi bilan gaplashganda ham o'ynagan rollaringni prodyuserimizga ko'rsatib, o'ynagan rollaringni ko'rsatib, mana tasdiqladik, o'zlari ham rozi bo'ldilar deb turib taklif qilishdiki. Menda ham endi ular bilan Qodirxon serialiga tushganman, Basket Shoh serialiga tushganman, ko'p serialda birga ishlaganimiz uchun meni ham o'zlari chaqirdi. Bir ovozdan ichki kastingda tasdiqlanildi. Assalomu alaykum xo'jayin. Men sizni yoningizga shaxsiy masalada kelgandim. Bilasiz, 10 yildan ortiq qo'lingizda ishlayman. Farzandlarimni ham doim halol mehnatim bilan boqib kelyapman. 4 ta bolani katta qilish men uchun juda ham mushkul bo'lyapti-da. Bolalarimni yaxshi taniysiz. Haligi kichkinam Nosirni ko'zlari ko'rligini bilasiz. Shunga hozir Rossiyaga oborib ko'zlariga gavhar qo'ydirish kerak ekan. Shuning uchun sizdan yordam so'rab keldim, xo'jayin. Xo'sh, qanaqasan? Ahvoling yaxshimi? Kecha kechgacha kasalga o'xshab yotdim. Ukam, yaxshisi bu ishdan tasha. Bu narsa sportchilarni sindiradi. Endi syujetga keladigan bo'lsak, bugun haqiqatda ham tomoshabin ham ijodkorlari o'zi uchun u qadar qiziqarli bo'lmagan mavzular ko'pda bugun seriallarda. Ya'ni maishiy mavzu. Qaynana, qaynota, kelin,
singil, issiq sovuq, shunaqa mavzular juda ham ko'payib ketdi bugun va bu to'g'risi tomoshabinlarni ham medasiga tegdi. Bir xillik ko'p. Nimaga bizda boshqa mavzu yo'qmi? Nahotki bizning kinochilarimiz, o'sha kino san'ati bilan shug'ullanayotganlar boshqa. Bu serialda esa mavzu o'zgargan, yo'nalish, g'oya o'zgargan. Meni xursand qilgan tomoni ana shu bo'ldi. Har doimgidek siz aytgandek choyni piyola emas. Bu aytaman, men buni oldin ham o'zi ko'p aytib o'tganman. Takliflar ham berganman. Nega biz Gollivud kinolarini ko'ramiz. Misol Bollywood kinolarini ko'rsangiz ham jangovar kinolar bor-da. Uni kerak bo'lsa o'sha yosh yigitlar ham, qizlar ham ko'rib, shunga o'xshashga harakat qiladi. Men shunaqaman deb aytadim. Misol Boykani ko'rib, men Boykaman deydi. Yoki Brusini ko'rib, men Brusiman deydi. Qahramon yo'q-da. Qahramon hammasi. Men sizni ko'rib Jason Statham deyman. Uni ham aytadi. Takliflarni berganman. Nega biz ham shunaqa qahramon, rostakamli yigitlari bir yaxshiligiga chaqiradigan, vatanparvar qilib, sportga qiziqadigan qilib. Shunaqa men o'zim trenerman, murabbiyman, 100 dan ortiq shogirdlarim bor. Dadalar olib keladi. Shu qanaqa qaysidir kino, mana Boyka degan kinolar bor, to'g'rimi? Men o'zim esimda qolgan edi, ko'pchilik Boykani ko'rganda mana sport zalga olib borasiz degan. Olib kelyapti, mana Boyka kinosini ko'rdi, sportga qiziqib, sport bilan shug'ullanmoqchi. Deb olib kelishgan. Ko'rdingiz kinoning ta'sirini? Albatta. Nafaqat kattalar, balki bolalarga ham, ularning o'zlariga ham bir shoiramiz, adibamiz yozib qoldilar deb. Men o'qidim, avval yigitlarimiz ekranda ot choptirgan yigitlarni ko'rib, tayoqdan ot qilib choptirishga harakat qilardi bolalarimiz. Bugun Atlas lozim kiygan qanaqadir shou vakillarini ko'ryapti deb. Bu achinarli. Albatta. Shuning uchun men bu kino g'oyasi, ya'ni serial g'oyasini juda ham qo'llab-quvvatladim, zo'r dedim. Qarangda, mani o'zim rolimda ham xuddi shunaqa. O'zi chempion yigit bo'ladi, sportchi bo'ladi, karyerasi zo'r bo'ladi. Bitta qilgan xatosi tufayli qamalib, ham karyerasi, hamma qilgan mehnati bir tiyin bo'ladi. Bir dona xato, bir dona zarba bilan butun karyerasi sinadi. Bundan tashqari qamoqdan chiqqanda ota-onasidan ham ayrilgan bo'ladi. Menga qara. Boya Farhodni oldi indamadim. Lekin seni sapernigin ayvon bilesinmi? Seni jiydi. Bunga shubham yo'qdi. Men uni taniyman. Ali. Sog'an, aytarim. Birinchi o'zing o'tasan hujumga. Bokschimi? Yoki kickbokschi, jahon chempioni. Men uni yaxshi taniyman. Yaxshi. Har bitta personajda bor ekan-da so'nggi zarba? Albatta. Har bitta personaji hayotida. Faridxon, sizdan ham so'ramoqchi edim. O'zingiz personajingiz haqida. Personajim boy bola, hamma narsasi bor, yetarli, lekin to'qlikka sho'xlik degan narsa bor-ku, o'shani bu bola ushlab olgan bo'ladi. Personajimning nomi Mansur. Unga beradigan, bu personajimga beradigan zarbani otasi beradi. Hamma narsadan uzib qo'yadi. Demak, o'sha to'qlikka sho'xlik qilgan paytlari eng zo'r payti bo'lganini keyin anglab yetadi. Da. Lekin noto'g'ri qilganini ham tushunadi. Qiyinchilik ko'rmagan qiyinchilik ko'radi. Qiyinchilik ko'rmagan qiyinchilik ko'radi. O'z hammasini aytib qo'ysangiz. Hali serialimiz oxirigacha yetgan yo'q. Montajda sekin kesib qo'yish. Hammasini aytib qo'ymanglar, chunki men o'zim ham ba'zida vaqtim bo'lyapti, ba'zida vaqtim yo'q. Lekin albatta ko'zim tushgan paytda, ulgurgan paytimda ko'rib qolishga harakat qilaman. Yana bir narsa, ona rolini ijro etgan Zarnigor G'aniyeva va sizning personajingizda ham shunaqa ko'pincha bilasizmi nimaga Zarnigor hozir mana ona vafot etarkan-ku. Siz rolingizda. Haligi aktrisani ishi chiqib qolsa, seriallarda shunaqa o'zi, aktrisani ishi chiqib qolsa yoki to'yi ko'payib ketsa, boshqa serialga ko'proq pul beradigan boshqa serialga tushsa, o'sha personajni o'ldirib yuborishadi, keyin tugab qo'ya qoladi shu bilan roli deyishadi. Sizda unaqa bo'lmadimi? Boshqa serialga ketib qolmadingizmi? O'lgandan keyin ruh, ona ruh bo'lib keladi o'g'lim to'yida. O'sha joylarni ham o'ynab berganman o'zim. Juda ham kasal bo'lganda ona qo'rqqan farzandlari uchun bu rolda.
Chunki o'zini turmush o'rtog'i halok bo'ladi. Jangga chiqib, jang orqali halok bo'ladi. Bolasi ham shu orqasidan ketgani, ona battar ezilib-ezilib oxiri o'limga boradi-da. U onasini tuzataman desa, onasi bu yerdan bolasini ahvolini ko'rib ezilib. Lekin mani ukam bo'lib o'ynagan bo'lani, uka men ota-onam o'tib qolgandan keyin bir joyga ishlaganimizdan keyin taqdiri shu taqozosi bilan biz aka-ukadek bo'lib qolamiz. Bir-birimiz uchun hamma narsaga tayyor bo'lamiz. Rostakam aka-ukadek bo'lib qolamiz. Kasal bo'lganlarida rostakamlik ona uchun, onani qutqarib qolish uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Shunaqa joylari ham bor. Jangga chiqa olmaganda men o'rniga jangga chiqqan joylarim ham bor. Hozir hammasini aytib bermayman. Men o'zim ham aytib beraman. Lekin indamasam serialni butun boshlaysiz. Oxirigacha gapirib, keyin ko'rmay qo'yaveringlar deb qo'yishingiz kerak. Narsa uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Yigit, o'sha yigit, ya'ni Zarnigor personajidagi o'g'il. Meni yosh chempionim, ahvollaring qalay? Bosh og'rimayaptimi? Yo, joyida Farhod aka. Kecha sal ko'proq ichvorman. Kechirasiz. Hech qisi yo'q, bo'lib turadi. Hali buni o'tirishlar ko'p bo'ladi. O'rganib ketasan. Boshqa ichmasam kerak. Mayli. Nega ofisga kelmading? Ertalabdan beri kutaman. O'zingiz chaqirasiz deb o'yladim. Barakalla. Menga shunaqa bo'lmay yoqadi. Yig'ishtir telefoningni. Yana nima qildim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'h, iPhone-mi? Qani bitta ko'ring-chi. Ha. Moro bo'lsin, bolam. Rahmat. Sovg'a qilishdi. Yana jangga taklif qilishdimi? Ha. Televizorda ham ko'rsatishadimi aka? Hozircha yo'q. Bir kun kelib, albatta ko'rsatishadi. Ol bu yoqqa. Ona hozir chiqaman. Yig'ishtirdimmi senga telefoningni? Xo'p. Kastingsiz, boshqasiz masalan olindi. Baribir o'zimman-ku, meni almashtirib yubora olmaydi. Deydigan narsa bo'lmaydi, chunki serial masalan bir necha seriyali. Siz ham ishingiz chiqib qolishi mumkin yoki qaysidir harakatingiz bilan rejissyorga yoqmay qolishingiz mumkin. O'zi rejissyor bilan ishlash qanday bo'ldi? Shundan kelaylik, oldin. Juda yaxshi rejissyor, juda yaxshi. Biz shu serial davomida birontamiz bir-birimiz bilan sanmanga bormaganmiz. Lekin men bu bolani mana yosh bo'lishiga qaramasdan Zohidga men 5 ketdim. Qanday anu odammi ham, men o'zimmi yig'liydigan joylarim bor, uyga kirib kelgandan keyin shu rolga olib kirdida mani. Stop dedi, hammani ketkizib yubordi. Shundaqangi tayyorladida bir ikkita narsalarni aytib o'zim kirib ketib qoldimda, chiqa olmay qoldim. Yig'laganimdan keyin уже stop bo'lgandan keyin ham 15 minut 20 minut o'zimni bosa olmadim. Nafaqat bu joylarda, balki boshqa hamma joylarda motivatsiya beradigan odam deb olsangiz, shundaqangi motivatsiya beradigan yigit. U bolani ko'ziga qarab, hatto jahlim chiqishga haqqingiz yo'q-da, shu chunki juda ham ko'pchilik rejissyor yosh ekan desa yoki birinchi serial ekan, birinchi film ekan desa juda ham ko'pchilik u qadar katta ishonch bilan bormaydi. Mayli, nima bo'ladi? Mayli, bor qolqali. Yoki rad etadi, yoki unaqa katta ishonch bo'lmaydi. Shuning uchun ham so'radim. Endi sizniku do'stingiz ekan, siz ishonishdan boshqa ilojingiz yo'q, yo'lingiz yo'q edi. Chunki do'stni qo'llab-quvvatlash kerak edi. Lekin shu serial tugayotganda ham hech bunaqa narsa bo'lmaganda. Sizni birinchi serialingiz emas, a? Mani birinchi serialim. Balki shuning uchun shunaqadir, Muhammad Ali nima deb o'ylaysiz? Yo'q, aytaman, bu masalan Zarnigorda seriallar bo'lganmasa, men juda ham ko'p rejissyorlar bilan ishlaganman. Urushgan kunim ham bo'lgan rejissyorlar bilan, chunki birinchi ishlagan, yaqinda tushgan serialimda rejissyor bilan urushdim. Chunki obraz bera olmagan uchun, o'qib beradi, ta-ta-ta-ta o'qib beradi, obrazimni bermaydi. Men qayroman, nima qanaqa holatga kirishgan. Lekin Zohidjon bilan to'g'ri oldin serialga birga tushganmiz. Lekin rejissyorskiy tomonlama men birinchi marta ishlashimda ustozim tarbiyasini yaxshi olgan. Ustozingiz kim? Munavvar Abdullayeva. Munavvar Abdullayeva albatta. Ustoz bizda ham suhbatda bo'lganlar, bundan xursandmiz. Inson bilan suhbatlashgandan juda ham ko'p aktyorlar, rejissyorlarni ardoqli ustozi. Mana bugun ham suhbatda siz eslandingiz, yo'qlandingiz, xaridorlaringiz ko'p sizni. g'oyalaringiz. Boshqa seriallardan xo'p g'oyasidan tashqari nimasi bilan farq qiladi? Nima uchun tomoshabin sizni serialingizni ko'rishi kerak?
shuncha serial ko'rgan bo'lsak, umuman boshqa narsa. Umuman boshqa g'oya, asosiy g'oya sport, oddiy qilib aytganda erkakcha serial. Yana bitta qo'shimcha qilaman, yengillik bo'ldi bu. Amerikadan aktyor. Gollivuddan. Kim keldi? Matthew Sius. Biz uni ko'rmay qoldik. Qayerda qolib ketdi? Qani u? Bu hozircha boshlanishdan teaserlarda. 2 yil oldinida. Ha, 2 yil oldinida. Lekin shu Gollivud aktyorlari bilan ishladim 1-2 ta. Shu odam bilan endi yoshligimizni ko'rib yurganmiz kinolarimda endi. Jean-Claude Van Damme bilan kinolarga chiqib yurgan. Kelib u odamni o'zi men ko'rgan ekan. Hammamizni kelishingizdan oldin biz bilan tanishib chiqibdi. Kelib o'zi ko'rishib qoyil qoldim. Umuman kibr degan narsa yo'q edi. Shunaqa shunaqa orzu bo'lgan. Uni haqiqatan shunaqa person, muhim personaji bormidi yoki faqat reklama uchun taklif qilindimi? Yo'q. Rostakamning muhim personaji bor. Ko'rasizlar o'zingizlar serial davomida ham. Serial suratga olinganiga 2 yil bo'ladi yaqinda. Mavzu ham eskirmadimi? O'sha paytdagidan paytga qaraganda. Yo'q. Aksincha yengi bo'ldi. Chunki olimpiadachilarimiz yutib kelishdi. O'shanga to'g'ri keldi. O'shanga to'g'ri kelib qoldi. Mana sport to'g'risidagi serial bo'ldi. Olimpiadachilarimiz yutib kelishdi bu yerdan. Shu kalasi bir-biriga bitta bo'lib, yana qanaqadir yengilik paydo bo'ldi desa ham bo'ladi. Endi yana bitta narsa borki, serial ham eskirish kerak emas-da. Bu serial ham shunaqa bo'larmikan, nima deb o'ylaysizlar? Vaqtlar, yillar o'tgandan keyin o'ylashim bo'yicha aktual qolarmikan? O'ylashim bo'yicha shaytanat 2 bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ha, balantorga osil deyshadi. Chunki shaytanat ham erkaklarni seriali, bu ham haqiqiy erkaklarni seriali. Endi to'g'ri, anu jangovar sahnalari bo'ldi. Endi operatorskiy degan narsalar bor. Biz endi qo'ldan kelgancha ishladik. Yigitlarimiz ham endi o'zimiz birgalikda ishladik, o'zimiz postanovka qilib. Kamchiliklar bo'lishi mumkin, lekin shu kamchilik bo'lganda ham menimcha yomon sezilmadi. Jang sahnalari, trenirovka joylari bor. Menga qara. Yuzimizni ko'rdi. Farhod aka bilsa lekin yaxshi bo'lmaydi. Balki yo'qotarmiz buni. Farhod akaing bilgani yaxshi. Assalomu alaykum, Farhod aka. O'ke shu desiz. Chempioningizni ko'rib qoldim. Sizlar ozgina dam olib turasizlar, men Zarnigorga yuzlanmoqchiman. Sababi Zarnigor katta sinovni boshdan o'tkazdilar. Bu haqda gapirish mumkinmi, Zarnigor? Onkologik kasallik, ya'ni saraton kasalligini boshdan o'tkazdilar. Eng yomoni, ya'ni aniqroq, qo'rqinchliroq aktrisa aktyorlarimiz uchun filmda aynan shunaqa kasallik bilan personaj kasallangan bo'ladi. Bemor bo'ladi va hayotda Zarnigorni taqdiriga ham, chekiga ham ana shunday sinov tushdi. Bu film bilan qanaqadir bog'liq joyi bormi, nima deb o'ylaysiz? Men birinchi doktorga kirganimda analiz, chunki qornim ishi boshlagan. Analiz topshirganimda doktor o'tkazdi, sizda saraton kasal bor. Срочно operatsiya qilish kerak dedilar. Men shok holatga keldim. Chiqdim, o'g'limga telefon qilganman. O'g'lim telefon ko'targuncha men bir oy oldin xuddi shu rolni o'ynaganman. Rol xuddi shunaqa edi. Bolnitsadan chiqaman, o'g'limga telefon qilib yig'lab, "Bolam tuzumsan, men o'laman, kasal bo'lman", shunaqa deganman. Hayotimda xuddi shunaqa bo'ldi. O'zim rejissyorga ham aytganman, agar serial shunaqa zo'r bo'ladigan bo'lsa, sochim olib kalam bo'lib o'ynab beraman degan. Hali u paytda bu kasallik haqida gap bo'lmagan, yo'q edi. Lekin haqiqatan kal bo'lib
o'ynab berdim, chunki o'zim hayotda ham shunaqa bo'ldim. Kimyo olib, o'sha kasal holatda o'sha syomkaga tushdim. Iloj yo'q. Lekin u serialdagi ona yengib o'ta olmadi. Men hayotda yengib o'tishga harakat qildim, chunki men farzandlarim bor. Men farzandlarim qaraydigan hech kim yo'q. Sarnigor, u paytda serial tugagan edi, olinib tugagan. Olinib tugagan. Yo'q, mana shu o'sha kasallik haqida eshitganingizda. Da, kasallik uchganimda ancha rol o'ynab qo'ygandim, shu kasal bo'lib qoldim, keyin Koreyaga ketdim. Koreyada aniq tashxisni bilish uchun ketdim. U yerda ham shu narsani eshitgandan keyin уже keyin Zohidjon ozgina perirov qilib turing, men ozgina mashaqa bo'lib qoldim. Haqiqatdan lafzim ketdimi yo farishtalar olmayin dedimi, endi mani kal bo'lsa ham olinglar mani. Kulgili bu, lekin o'zimdan ichimdan o'tgani o'zim bilaman o'sha paytdagidek katta narsa, ichimdan o'tganini o'zim bilaman. Hozir ko'rmaganda уже hech kimga sezdirmayman, hech kim kasal ushlab menga odam bilan qarashmasin deb. Lekin bu bilasizmi, yaratgani bir sinov edi. Ilohim sinov bo'lib orqada qolgan bo'lsangki, sizga siz kuchli ayolsiz. Biz o'zi aslida ayollar kuchlimiz, hammamiz kuchlimiz. 10 ta erkakni bilagidagi kuch, bitta ayolni yuragidagi kuch deb aytgan ekan yapon shoirlaridan bittasi. Bilmadim, balki yaponlarda jang san'ati bo'lgani uchundir, balki ular ayollar ko'nglini yaxshiroq bilgani uchundir, bilmadim. Lekin erkak kishini kuchi ham kerak bo'ldi mana oyoqqa turishimga. Yashamasam ham turmush o'rtog'im xabar topganlardan keyin telefon qilib turunni farzandlarni men ko'chaga qoldirmayman, mayli men qarayman, lekin sen bergan mehrni, sen bergan tarbiyani men bera olmayman, shuning uchun sen turib yashashga harakat qilasan deb meni shu davolashga harakat qildilar. Bugun bir emas bir necha seriallarda tushayotganingizni eshitdim, xursand bo'ldim va yana xursand bo'ldimki, o'zingiz ham film olayotgan ekansiz endi. Prodyuser sifatida tabriklayman, xayrli bo'lsin. Rahmat. Rolda bo'lsa xizmatdamiz. Mana anaqa juda kasting qilib izlamasangiz ham bo'lar ekan, mana atrofingizda ekan hamma yordamchilar, sizni qo'llab-quvvatlab turuvchilar. Mana endi qiziqtirayotgan yana bir savol borki, Zarnigor bundan keyin rol tanlaydimi? Yo'q, kasal rol bo'lsa, yo. Har bir telaga savol bu. Aktyor hayotida havas qilib bo'lmaydigan tomoni qaysi? Hamma o'zi havas qiladi, lekin bilmaydiki, buni orqasida qanaqadir mehnat, qiyinchilik. Mana o'zimiz ham ringga chiqib urushadigan joyimiz bor. Qozog'istonlik raqibim, raqib olib kelishadi, juda ham zo'r bo'ldi. Urush deydi, sport zal katta, qish, dekabr. Hamma kurtkalarni kiyib, sharflarni o'rab olganda, biz shortida chiqyapmiz, yana ustimizga yaltiratadigan surib, ustimizga suv sepishyapti-da. Biz ishlayapmiz, chiqib turib 5 minut, 10 daqiqa ishlaganimiz yo'q, soatlab ishladik. Oyoqlarimiz sezmay qoldi. Oyoq sezmay qoldi. Lekin ishlayapman, kasal bo'lib qolaman, lekin rostdan ham shu syomka tugagandan keyin 4 kun 5 kun isitmalab, kasal bo'lib turib ana yura olmay qoldim-da. Shu rollarga tushmasimdan oldin oson deb o'ylaganman, lekin qiyin. Juda qiyin. Trenirovka 2 soat qilib uyga borib, charchamay ham yurgan paytlarim bo'lgan. Syomka bo'yicha, syomkada 4 soat, 5 soat yurasiz, shu obrazga kirishga harakat qilasiz-da, uyga borib charchab qolasiz. Sezam o'zim charchaganimni. Shumi? Tuzoq jangchi yo'qmi? Tur, tur. Muhammadali, tur o'g'li, tur, chempion bo'lishing kerak, tur. Bora shumi? Tur, o'zingni ko'rsatmaysanmi? Zarnigor, siz uchun aktyorlikni havas qilib bo'lmaydigan tomonlari? Shu qiyinchiligi bor juda ham. Men masalan, ko'p aktrisalar
rol tanlaydi-ku. Yo, men unaqa yotib bera olmayman yoki men unaqa salbiy o'ynamayman. Lekin menda salbiy o'ynaganimda ko'p asablar charchaydi. Menda ham shunaqa bo'lgan. Fevral oyida mening baxtiyor ekan rollarda bassenga men o'ldirib bassenga tushiradigan joy bor. Sovuq. Bassenga tushaman fevral oyida qamtira. Tog'da karantin payti deydi. Hozir mana Hojar serialiga tushyapman. Hojar serialda salbiy bo'lguncha voy zarapa men sizni yomon ko'rib qoldim. Siz mana shu Hojarda o'ynayapsiz. Xursandman. Demak, zo'r o'ynayapsiz. Demayman, o'xshatibman. Demak, rolim yo'qdi. E'tibordasiz. Da, e'tiborli ekanman. Yomon ko'rsa ham Babir Muxlis chunki o'sha serialni ko'ryapti-da. Choylar bor? Ya, yaxshi bo'ladi. Farixon choydan qo'yib tursiz bo'ldi. Men uzoqda bo'lsam. Bo'ldi, bo'ldi. Muhammad Alidan. Demak, Zohjonni, ya'ni aynan so'nggi zarba serialini rejissyori Zohidni muvaffaqiyatli tomoni nima ekanligini aniq aytmadilar. Zarnigor ham zo'r de, yaxshi de dedilar. Yaxshi de, yomonligi tegmadi. Professional sifatida-chi? Unda ham. Inson sifatida bildik, yaxshi inson ekan. Boshqa rejissyorlardan farqi. Professional omadi. Men endi siz aytyapman, serialda birinchi marta ishlashim, lekin o'zim tasavvur qila olmaganman, yig'lashimmi-yu yana boshqa. Demak, siz o'zingiz uchun kashf qildingiz. Olib kirdim mana. Olib kirishi bo'ladi. O'zingiz uchun kashf qilib yurdim. Bir motivatsiya berib. Farid, siz nima deysiz? Zohid rejissyor sifatida obrazni aktyorga yaxshi yondashtirib, ya'ni o'sha rolini tushuntirib berishga ustaligini mana hozir Muhammad Ali akamdan eshitibman. Hozirgi rejissyorlarga qaraganda kuchliroq deb o'ylayman. Bugun so'nggi zarba haqida ozgina gaplashdik. Sujet hammasini oxirigacha aytmadik. Bu o'zingizlarga ma'lum. Faqat qisqagina suhbat bo'ldi xolos bu. Anons deyiladi-yu bizni tilimizda. O'shaqa anons bo'ldi. Lekin tomoshabinlarga tavsiyamiz bor. Har doimgidek maishiy mavzu emas. Bu so'nggi zarba seriali boshqa seriallardan ko'ra ancha boshqachaligi aniq. Tomosha qilsangiz albatta buni shohidi bo'lasiz. Serial haqida gapirib so'zlab berganingizlar uchun, tashrif buyurganingizlar uchun rahmat. Nima uchun tomoshabin ko'rish kerak? Yana bir bora bu serialni marhamat tomoshabinlarga o'zingizlar aytasizlar. Marhamat. Kimdan boshlaymiz? Zarnigor. Marhamat. Ko'rdingizmi? Qo'rqishadi, birinchi gapirgan so'zni siz oldinga chiqarib qo'ydingiz. Ayollarni kuchli deysiz-ku. Kuchliligimizga shunchalik ishonaverasizlarmi? Ko'rish kerak. Boshqa boylik kinolarni ham ko'rib turinglar. Bu yerda hayotdan olingan narsalar juda ham ko'p, ayniqsa meniki. Albatta, bu serial menimcha ko'pchilik insonlarga madaniy har taraflama bir motivatsiya beradi, ozuqa beradi deb o'ylayman, chunki bu serialda hayot qiyinchiliklarini, to'siqlarini yutib chiqadigan, yutib, yorib chiqadigan yigitlar haqidagi serial. Ko'rsanglar, afsuslanmaysizlar. Sportchi yigitlar haqidagi serial. Sportchi yigit va mayli, endi o'zingiz. Hamma o'zingiz obrazingizni gapir. Biz o'zimizgina gapirdik, siz o'zingizgina gapir. Marhamat. Hozirgi kunda to'qlikka, sho'xlik qilmaslik to'g'risida ham tarbiyaviy tomoni ham bor. Tarbiyaviy tomon bor, albatta. Bu serialni ko'rsanglar, qanaq qilib to'qlikka sho'xlik qilmaslikni ham o'rganib olasizlar degan umiddaman. To'qlikka sho'xlik qilsa, oqibati nima bo'lishi kerak, nima bu kelib chiqishini shohida bo'lishadi, adashmasam. Endi ko'rishsa bilishadi, har kim maqtanishmi? Aytadi, da. Maqtanishmi? Sizlar maqtanmadingiz, shunchaki informatsiya berdingiz, ma'lumot berdingiz. Hozir o'tirsak, to'liq serialni aytib beramiz. Oxirini aytib bergim keladi. Serialni yarmigacha aytib qo'yishdan, agar ko'rsatuvni shu joygacha ko'rmagan bo'lsangiz, ko'p narsadan quruq qoldingiz. Bu o'zimizning gap, o'zimizning gapda mening Yurtim telekanalida namoyish etilayotgan so'nggi zarba seriali aktyorlari bilan, ijodkorlari bilan gaplashdik. Umuman ijodiy jamoa yerdagi ijodiy muhit, umuman serial syujeti haqida bilmadim, yaxshi serial deyishyapti. Tomosha qilish kerak. Va yana bir narsani aytishdi, erkaklar seriali haqiqiy erkaklar seriali deb. Lekin ana shu haqiqiy erkaklarni onalar tarbiya qilishadi. Demak, onalarimiz uchun ham ko'rish foydali. Muhammad Ali Toshturg'unov, Zarnigor G'aniyeva hamda Faridxon Yo'ldoshov studiyamiz mehmoni bo'lishdi. Tashakkur tashrif uchun. Ijodiy parvozlar, prodyuserlar bor, bokschilar bor. Ya'ni demoqchimanki, juda ham ko'p qilinadigan ishlar oldinda. Prodyuserlarimiz ham xabari bor, katta ishlar bor. Faqat omad tilaymiz. Rahmat. Rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling.